tapioka nima sizga tapioka pudingi yoqadimi unga qarab turib nimadan va qanday tayyorlanganini bilolmay hayron qolasiz tapioka iqlimi issiq mintaqalarda keng tarqalgan katta bir butaning ildizidan olinadi buta manyoka yoki inglizcha kassava shuningdek yukka yoki mandioka deb ataladi manyokaning tomirida taxminan 33% uch foiz kraxmal va oltmish suv bor ildizlaridan taom tayyorlash ancha vaqt oladi ular dastlab yuviladi va tozalanadi so'ngra uch to'rt kunga qozonga yoki ariqqa tashlab qo'yiladi uni evitmay turib ham qirg'ichda qirib xamirsimon massa olish mumkin xamir qovurib tanovul qilinadi yoki quritilib un qilinadi tapioka tayyorlash uchun qirg'ichdan o'tkazilgan massa toza suv bilan aralashtiriladi va tindirib qo'yiladi kraxmalning toza donalari idishning tubiga cho'kib qoladi loyiqa esa to'kib tashlanadi ajratib olingan kraxmal yana suv bilan aralashtiriladi bu jarayon to'rt besh marta takrorlanadi kraxmal toza bo'lgach metal idishga solinadi va sekin yonayotgan olov ustiga qo'yiladi tapioka pishirilayotganda kraxmal tinimsiz qo'zg'ab turiladi vaqt o'tishi bilan kraxmaldan kichkina guvalachalar hosil bo'ladi tayyor bo'lgan toza kraxmal tapioka deb ataladi endi butaning ildizlari tayyor oziq holiga kelguncha ancha ishlanishi kerakligini bilib olgandirsiz amerikaliklar tapiokani asosan braziliya madakaskar va yavadan olishadi Maniokadan olingan va olovda qizdirilmagan toza kraxmal aqshda tapioka uni deb ataladi undan shuningdek paxtadan olinadigan buyumlarga ishlov berishdi. masalan pochta markalari uchun yelim ishlab chiqarishdi va boshqa maqsadlarda foydalaniladi